بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إمام شرم بلالي رضي الله عنه نين حنفي في خدان نور الإزاح كتاب لرنه ورغانشتا دوام إتامز 16-chi darsimizni boshlashdan oldin odatimizga binoan 15-chi darsni qisqacha qaytarib o'tamiz. 15-chi darsda junub kishiga nimalar harom qilinadi degan savolga javob berildi. Namoz o'qishlik, Qur'ondan bir oyat bo'lsa ham o'qishlik, tilovat qilishlik, uni yozuvdagi oyat yoki Qur'onni g'ilofsiz ushlashlik, masjidga kirish va tavof qilish deyildi. Endi tahoratsiz kishiga nimalar harom qilinadi deganda, namoz o'qish, tavof qilish, Qur'onni g'ilofsiz ushlashlik harom deyildi. Istihoza va shunga o'xshashlarning hukmi. Istihoza qoni doim burundan oqib turuvchi kishi va shunga o'xshagan zurlik kishilar namozni ham, ro'zani ham va yaqinlik qilishlikni ham man qilmaydi bu uzrlari deyildi. Istihoza va bavol yoki yilni tuta olmaydigan uzrli odamlar har bir farzning vaqtiga tahorat qiladilar. U tahorat ila xohlaganlarcha shu farz vaqti ichida tahoratlar boshqa sabab bilan sinib qolmasa nafl va farzlarni ado qilishlari mumkin deyildi. Uzrli odamlarning tahoratlari vaqt chiqishi bilan sinadi. Endi kishi qachon uzrli hisoblanadi degan savolga javob berib, uzr tahorat olib namoz o'qishga yetadigan vaqt miqdoricha to'xtamasdan bir namoz vaqtini to'ldirmagunicha uzrlik hisoblanmaydi deyildi. Bu uzrlikni sobit bo'lishlik sharti dedik. Endi shuni davom etishlik, ya'ni bu kishi sohibi uzr degan hukmda davom etishligi uchun har bir vaqt ichida bir marta bo'lsa ham shu uzra kelib qo'yishligi, ya'ni qon oqishi yoki yirin kelishi yoki shunga o'xshagan narsalar hosil bo'lishligi bilan davom etadi. Endi uzrni to'xtash sharti, uning to'xtashi va egasi sohib uzrlikdan chiqishining sharti, uzr bir vaqt to'liq bo'lmasligi, oqmasligi kerak deyildi. Shunda bu kishi, shu shaxs sohib uzrlikdan chiqdi deb hukm beriladi. Bugungi darsimiz Babul anjasi va tahorati anha. Aqsamun najasati tanqasimun najasatu ila qismayni, ghalizatin va khafifatin. Fal ghalizatu kal khamri va dami al masfuhi va lahmi al maytati va ihabiha va bawli ma la yukalu lahmu wa najwi al kalbi wa raji'u al siba'i wa lu'abiha wa khur'u al dajaji wal batti wal iwazzi وما ينقض الوضوء بخروجه من بدن الإنسان. وأما الخفيفة كبول الفرس وكذا بول ما يؤكل لحمه وخرو طير لا يؤكل ما يعفى عنه من الأنجاس وعفي قدر الدرهم من المغلظة وما دون ربع الثوب أو البدن من الخفيفة وعفي رشاش بول كرؤوس الإبر ولو ابتل فراش أو تراب najisani min araqi na'imin aw balali qadamin wa dhahara atharu najasati fil badani wal qadami tanajjasa wa illa fala kama la yanjusu thawbun jafun tahirun luffa fi thawbin najisin ratbin la yan'asiru ratbu law asir wa la yanjusu thawbun ratbun bi nashrihi ala ardin najisatin yabisatin fatanaddat minhu wa la bi rihin habbat ala najasatin fa asabat ath-thawba illa an يظهر أثرها فيه بما تطهر نجاسته ويطهر متنجس بنجاسة مرئية بزوال عينها ولو بمرة على الصحيح ولا يضر بقاء أثر شق زواله وغير المرئية بغسلها ثلاثا والعصر كل مرة وسائل الطهارة وتطهر النجاسة عن الثوب والبدن بالماء وبكل مائع مزيل كالخل وماء الورد ويطهر الخف ونحوه بالدلك من نجاسة لها جرم ولو كانت رطبة ويطهر السيف ونحوه بالمسح وإذا ذهب أثر النجاسة عن الأرض وجفت
جازت الصلاة عليها دون التيمم منها، ويطهر ما بها من شجر وكلع قائم بجفافها، وتطهر نجاسة استحالت عينها كأن صارت ملحا أو احترقت بالنار، ويطهر المني الجاف بفركه عن الثوب والبدن، ويطهر الرطب بغسله. نجاساتلار و اوندان پاکلانش باب. نجاساتلار قسم. نجاساتلار ایک قسم گه بول نده. غلیز آغر و خفیف ینگل. آغر نجاسات خمر، عرق، اققن، قان، اولکس گوشته و تیرسه. گوشته خرام حیواننین باوله، ایتنین اخلته، یرتقشلرنین اخلته و سولگه، توق، اردک و غازنین اخلته، انساننین بدندن چخشه بلند تهارتن سندروچه نرسلر، کبلر، بلر، غلیز، یعنی که آغر نجاستلر خساب لنده. ینگله ایسه، اتنین باوله، گوشته خلال حیواننین باوله و گوشت حرام کشلرنین اخلت کبلر. نجاستلردن افو قلنگن مقدار. اغر نجاستنین درهم مقدار چسه افو قلنگن. یعنی که ضرورت بولگن خالده درهم مقداردن کم مقدار دهگه نجاست بدنگه یا که کیمگه تیک کم بولسه او افو قلنگن خساب لنده. کیم یا که بدنین تورتن بره مقدار ینگلدن افو قلنگن. یعنی که ینگل نجاستدن کیم یا که بدنین تورتن بره مقدار چسه افو قلنگن. او بلند نماز اقصه بولده دیل مقد. باولدن ایگنه اوچه مقدار چه سچرگنه هم افو قلنگن یکن ضرورت یودستدن. Agar uxlab yotgan kishining terlashidan u yotgan najas ko'rpacha yoki oyog'ining namidan tuproq namlansa, najosat bo'lgan tuproq va najosat asari badan yoki oyog'ida zohir bo'lsa, ular najosat bo'ladi, yuvish vojib bo'ladi. Agar asari zohir bo'lmasa, nam holatda haligi najosat ko'rpachada yotsa yoki oyog'i nam holatida najosat bo'lgan yerda yursa ham najosatni asari bilinmasa badanda nima bo'ladi? Najosat bo'lmaydi. Shu kabi quruq pok kiyim sixsa suvi chiqmaydigan nam najas kiyimga o'ralsa pok kiyim najas bo'lmaydi. Shuningdek pok nam kiyim quruq najas yerga yoyilsa va yer namlansa ham najas bo'lmaydi. Shu kabi agar shamol esib najosatni kiyimga tekkisa asari zohir bo'lmagunicha najas bo'lmaydi. Najosatlar nima bilan poklanadi, tozalanadi? Ko'rinadigan, ko'zga ko'rinadigan najosat bilan najas bo'lgan narsa bir yuvish bilan bo'lsa ham, agar u najosatni aynib ketishi bilan poklanadi. To'g'ri qavlga ko'ra ketkazish qiyin bo'lgan asari qolishi zarar qilmaydi. Ya'ni ki dog'i masalan qon tekkan kiyimdan bir marta yuvdik, qonni ayni o'zi ketdi, lekin asari ketmadi. Deylik pushta rang qolib ketdi dog' bo'lib. Uni zarari yo'q. Endi ko'rinmaydigan najosatda esa uni 3 marta har safar siqishlik bilan nima qilinadi? Poklanadi deyilmoqda. Poklash vasilalari nimalar bilan poklash mumkin? Kiyim va badanga tekkan najosat suv va sirka, atirgul suvi kabi najosatni ketkazuvchi suyuq narsalar bilan bo'ladi. Mahsi va u kabi narsalarda hajmi bor najosatdan agar u nam bo'lsa ham ishqalash bilan poklanadi. Qilich va u kabilar artishlik bilan poklanadi. Agar yerdan najosat asari ketsa va u qurisa, unda namoz o'qishlik joiz, tayammum esa joiz emas. Yer qurishi bilan undagi o't o'nalar ham qurishi bilan poklanadi. Najosat asli o'zgarib ketishi bilan, misol uchun tuzga aylanib ketsa yoki kuyib kul bo'lsa poklanadi. Ya'niki bir hayvon katta tuzkonida o'lsa va u yerda tuzga aralashib yo'q bo'lib ketsa nima bo'ldi? U poklanadi va u tuzni iste'mol qilishlik joiz. Chunki
asli mohiyati o'zgarib, u tuz sifatiga aralashib, unga aylanib ketdi. Yoki kuyganda kul bo'lishligi bilan. Quruq mani ishqalash bilan kiyim va badandan poklanadi, tozalanadi. Nami esa faqatgina yuvishlik bilan tozalanadi. Faslun fi tahorati jildil maytati va nahviha. Yadxuru jildul maytati biddibagati alhaqiqiyati kalqarazi. Va bilhukmiyati kattatribi va tashmisi illa jildal khinziri val adami. Va tutahhiru zakatu shari'iyatu jilda ghayri almakuli duna lahmihi ala asahhi ma yuftabihi. Va kullu shay'in la yasri fihi damu. لا ينجس بالموت كالشعر والريش والمجزوز والقرن والحافر والعظم ما لم يكن به دسم والعصب نجس في الصحيح ونافجة المسك طاهرة كالمسك وأكله حلال والزباد طاهر تصح صلاة متطيب به ولمتك وشوك بلانين تيرسنا فاكلاش حقدك فصل o'limtikning terisi salam daraxti bilan daraxti barglari bilan haqiqiy oshlash orqali poklanadi. Shu kabi tuproq yoki quyoshda quritish bilan hukmiy oshlash orqali ham poklanadi. Bundan odam va cho'chqani terisi mustasno. Ya'niki shu amaliyotlarni qilishimiz bilan cho'chqaning ham va insonning ham nima terisi poklanmaydi. Eng to'g'ri fatvoga ko'ra, yeyish harom bo'lgan narsani shar'iy so'yish yo'li bilan uni go'shtini emas, terisi poklanadi. Ya'ni yirtqich hayvon misol uchun, uni shar'iy so'yishlik bilan so'yilsa, uni terisi pok bo'ladi. Go'sht emas. Soch yulingan pat, shox, tuyoq va payi bo'lmagan suyak kabi har bir qon yurmaydigan a'zolar, narsalar o'lim bilan najas bo'lmaydi. Asab esa sahih qo'lga ko'ra, ya'niki nerv tolalari yoki nerv a'zosi najasdir. Mushkambar yig'iladigan bez, shu hayvonda yig'iladigan mushkambar yig'iladigan bezi mushk kabi pok va uni iste'mol qilish ham halol deyilmoqda. Zabot degan mushkambarni yana bir turi, bu ham pok. Uni surgan kishining namozi ham durust bo'ladi deyilmoqda. Axiru kitobut tahora va yalihi kitobus sala. Poklik kitobining oxiri, undan keyin namoz kitobi boshlanadi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.